Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan ro'y berishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz holatlar yuzasidan profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Joylarda o'tkazilayotgan tadbirlarda mahallalarda joylashgan xonadonlar, qurilish maydonlari, ishlab chiqarish korxonalarida isitish tizimlarini qurish va o'rnatish, shuningdek yong'in, toshqin singari holatlarda qanday harakat qilish borasida tushunchalar berilyapti. Ogohlik, hushyorlik, e'tiborlilik bu jihatlarning barchasi kishini tinch xotirjam yashashi, faoliyat yuritishiga zamin hozirlaydi. Ayni maqsadlarni ko'zlab yurtimizda 1-martdan 1-aprelga qadar favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish va fuqaro muhofazasi oyligi deb e'lon qilinganligi muhim ahamiyatga ega bo'lyapti. Oylik doirasida joylarda targ'ibot ishlari kuchaytirildi. Favqulodda vaziyatlar xodimlarini tashvishga solayotgan muammolardan biri bu bolalar ishtirokida ro'y berayotgan yong'inlardir. Bu borada profilaktik tadbirlar o'z samarasini beryapti. Yoshlarga yong'in xavfsizligi qoidalari qancha erta o'rgatilsa, turli ko'ngilsizliklarning oldini olishga shunchalik ko'p hissa qo'shilgan bo'ladi. Shu sababli ham Yakkasaroy tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari ayni kunlarda maktablar va maktabgacha tarbiya maskanlari, mahalla, ishlab chiqarish korxonalarida bo'lib qatnashchilarga yong'in xavfsizligining bir qarashda oddiy, ammo hayot uchun muhim bo'lgan qoidalarini o'rgatib borishmoqda. Nazariy bilim berish bilan birga amaliy mashg'ulotlarning o'tkazib borilishi va ular turli xil ko'rgazmalar qurollar yordamida o'tilishi o'zining ijobiy samarasini berayapti. Soha xodimlari qatnashchilarga yong'inlar, zilzila va boshqa favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda nimalarga e'tibor berish kerakligini targ'ibot materiallari, maketlar yordamida tushuntirib berishdi. Maktab o'quvchilari va o'qituvchilari bilan maktab hududida ko'nikmalarni oshirish maqsadida ularni o'z qo'llari bilan birlamchi yong'oq vositalari bilan o'chirish mashqlari amalga oshirildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi fuqaro muhofazasi institutiga ekskursiya tashkil etildi. Bu ekskursiya davomida birinchi tibbiy yordamdan qanday foydalanish, zilzila sodir bo'lganda qanday harakat qilish kerakligi to'g'risida tushunchalar berildi. Jarayonlarda xavfsizlik borasidagi ko'nikmalarni oshirishga doir yong'in, zilzila va uning oqibatlariga doir videolavhalar namoyish qilinib, maxsus maketlar orqali tushuntirildi. Tadbir davomida ishtirokchilarga o't o'chirishning zamonaviy usullari, foydalanish uchun qulay moslamalar, maxsus avtomobillar xususida ham atroflicha ma'lumotlar berildi.